Nechi pul, aka, bu? 1,5, $1300 aka. Egizim ham ketadi. Ha? Bu yoqqa arzonroq qilib bering. Nechi pulga berasiz, ayting? Bo'layotgan. 1400 dollarga bering. Hech bo'lmasa 1000 naqd pul beradi. 1400. Motor ходовой ishi yo'qmi? Yo'q. Motor ходовой lar ishi yo'q. 1400 dollar. Mana. Moshina hamma yerni boshqatdan qilib chiqasiz agar. Lekin yangi magnitofon ekan. Ko'rsatingiz magnitofonni? Bagajı ochiladimi, aka, buni? Qachon? Ha, mana bugun ochildi ekan, ha? Buni ham berasizmi ishlangini? Yo'lda gaz tugab qolsa, shuni gaz o'tkazasiz. Ishlangan bonusdan. Metan gazi bor, запаска lar bor. Stoplari o'ziniki original qolibdan bitta stopi. Bittasi original qolibdi. To'rtta balon kuzovini boshqatdan qilasiz. Motor ходовой da ish yo'q. 1400 dollar. Yili nechi buni, aka? 97-yil. Kimda kim qiziqishsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.